Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Hürmetli görürmenler. İstiklal gündelik haberlerimizi görüşünlerini karşı alımız. Ben Abdullah Yalğun. Programımızda vatanımız Şarkı Türkistan ve dünya gün tertibindeki en muhim haberlerini huzuruna sunumuz. Qınamızda qıtınlar ekranımızda olsun. Qo'li milyonlagan Uyg'urning qini bilan bo'yalgan Li Keqiang o'ldi. 2013 yildan 2023 yilgacha Xitoyning bosh ministri bo'lgan va Sharq Turkistondagi nurg'un jinoyatlarning bosh planlovchi va buyruq berguvchilaridan biri bo'lgan, shundaqli jazo lageriga solangan, xorlangan va o'ldirilgan sanoqsiz Uyg'ur xalqining dushmani Li Keqiang tunugun kechda Shanxayda tuyuqsiz yurak kasali qo'zg'alib, kech soat 12 dan 10 minut o'tganda o'lgan. Xitoy taratqullarining xabariga asoslanganda 68 yoshlik Li Keqiang Shanxayda dam olayotgan bo'lib, 26 oktyabr kechda tuyuqsiz yurak kasali qo'zg'algan va butun qutqizishlar korga kelmay 27 oktyabr soat 12 dan 10 minut o'tganda o'lgan. Li Keqiang 2013 yildan 2023 yilgacha bo'lgan oraliqda Xitoyning bosh ministerlik vazifasini o'tagan bo'lib, Xi Jinping bilan birga yaqinqi 10 yilda Xitoy siyosatining oldin qatordagi qonxo'r diktatorlardan biri bo'lib kelgan. U vazifa o'tagan yillarda Sharq Turkistondagi jazo lageri siyosatining planlanishi, ijro qilinishi va eng vahshiy tariqada avjiga chiqishigacha bo'lgan barliq jarayonlarga bevosita qo'mondonlik qilgan va dunyoga ofat bo'lgan Xitoy virusi mazgilidami Xitoy yo'lsiz yuqum tadbiri siyosatining ijrochisi bo'lgan va mazkur yuqum tadbiri siyosatini Sharq Turkistonga yo'tkab kelib, amaliyotda irqiy qirg'inchilikdan holi qolmagan Uyg'ur xalqini virus yuqum tadbiri bahonasi bilan yangidan qirg'in qilishda va Sharq Turkiston xalqi hech qachon unuta olmaydigan eng ichinishli fojialarning yuz berishida, sanoqsiz narsida kichik bolalarning onalarining ochliqda fojialik o'lishida bosh rol olgan eng cho'ng jinoyatchi hisoblandi. Li Keqiang 1955 yili Anhui o'lkasining Xefei shahrida tug'ilgan bo'lib, siyosiy hayotini Xitoy Kommunist partiyasining yoshlar tashkiloti Kommunistik yoshlar birlashmasi sepidan qadam-qadam ko'tarilib, 1993 yildan 1998 yilgacha bu tashkilotning birinchi sekretari bo'lish bilan boshlagan va 1998 yildan 2002 yilgacha Xenan o'lkasining boshlig'i, 2002-2004 yillari bu o'lkaning kompartiya sekretari bo'lgan. 2004 yildan 2007 yilgacha Liaoning o'lkalik kompartiya sekretari bo'lgan Li Keqiang ayni vaqtdagi partiyaning eng yuqori qaror chiqarish organi bo'lgan va 9 kishidan tarkib topgan doimiy komitet a'zoligiga saylangan. Li Keqiang bilan o'xshash vaqtda doimiy komitetga saylangan Xi Jinping 17 navbatlik mamlakatlik xalq qurultiyidan keyin 2008 yili o'tkazilgan 11 navbatlik Xitoy qurultiyida Xitoyning muavin raisi bo'lgandan keyin Li Keqiang birinchi muavin bosh ministr bo'lgan edi. Shuning bilan ayni vaqtdagi Xitoy rejimi raisi Hu Jintao va bosh ministri Wen Jiabao 2 navbatlik vazifasini tamomlagandan keyin 2013 yilda o'tkazilgan 12 navbatlik mamlakatlik xalq qurultiyida Xi Jinping Xitoy raisi, Li Keqiang bosh ministr bo'lgan edi. Ammo Xitoy rejimi raisi va Xitoy kompartiyasi bosh sekretari Xi Jinpingning iqtisod, pul muomala, diplomatiya, bexatarlik, islohot va boshqa sohalardagi barliq huquqni o'zining qo'liga kirgizishi bilan Li Keqiangning ta'sir doirasi barg'ancha tariyib mangan edi. Xi Jinping 2022 yili o'tkazilgan 20 navbatlik Xitoy qurultiyida o'zini yangidan Xitoy kompartiyasining bosh sekretarligiga saylatqizgan bo'lsa, Li Keqiang partiyadagi vazifalaridan ayrilgan edi va bu yil mart oyida o'tkazilgan 14-qurultayda oxirgi qatim Xitoy kommunist rejimining xizmatlaridan doklad bergan Li Keqiang vazifasini navbatdagi bosh ministr Li Changga o'tkazib bergan edi. Xitoyning saxta tashviqot filmi Shanxaydagi Aygulni suratga elish boshlangan. Xitoy Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatini pardozlash uchun atalmish Shanxaydagi Aygul filmini Qashqar viloyatining Yakan nahiyasida suratga elishga boshlagan. Beijing xabarlari to'rining xabar qilishicha, Xitoy 21 oktyabr atalmish komediyalik film Shanxaydagi Aygulning ichilish marosimini Yakan nahiyasida o'tkazgan bo'lib, mazkur film Yakan nahiyasida suratga elingandan boshqa Poskam nahiyasi, Qog'iliq nahiyasi, Qashqar shahri, Toshqo'rg'on nahiyasi qatorliq joylarda suratga elindi ekan. Oxirida maydon almashib Shanxayda suratga elindi ekan. Xitoy rejimi filmda asosan Sharq Turkistonni xitoylashtirish uchun bir tarafdan uydirma bayonlar orqali Xitoylarni Sharq Turkistonga
ko'chib kelishga rag'batlantirsa, yana bir tarafdan atalmish Shanxayda yashayotgan bir oila kishilardan iborat to'qilma voqelikni ifodalash orqali Uyg'urlarning Xitoyga surgun qilish jinoyatini oqlashga uringan. Ilgilinishicha, bu filmni sun'iy hamroh qanali programma ishlash markazi Xitoy axborot agentligi atalmish Xinjiang sho'basi ishlagan bo'lib, Xitoy Kompartiyasi Qashqar shaharlik Partikom tashviqot bo'limi, Qashqar iqtisodiy taraqqiyot rayoni mablag' solish taraqqiyot cheklik mas'uliyat shirkati, atalmish Xinjiang Hualin kinochilik cheklik mas'uliyat shirkati birlashib suratga oladi ekan. Xitoy rejimi Sharq Turkistondagi irqiy qirg'inchilik jinoyatining bir qismi sifatida yosh o'smirlarni o'z til yoziqidan, e'tiqodidan, madaniyatidan mahrum qilib kelayotgan bo'lib, atalmish Millatlar Ittifoqligi Xitoylar Uyg'urlardan ayrilolmaydi, Uyg'urlar Xitoylardan ayrilolmaydi degan safsati bosh tema qilingan har xil soxta tashviqot filmlarini ishlash orqali Sharq Turkiston xalqiga qarata mingni yuyish, assimilyatsiya qilish siyosatini izchil davomlashtirmoqda. Amerika armiyasi Xitoy kurashchi aeroplanining Amerika aeroplaniga so'qilg'udak darajada yaqinlashganligini bildirdi. Amerika armiyasi Xitoyning bir kurashchi aeroplani bilan Amerikaning bombardimonchi aeroplanining so'qilib ketgudak darajada yaqinlashganligini e'lon qildi. Yevropa xabarlari to'rining bugungi xabarida bildirilishicha, Amerika armiyasi bu voqeaning Janubiy dengiz ustidagi doimliq uchish jarayonida yuz berganligini bildirgan. Amerika Hindi Tinch okean qo'mondonlik organining bayonotida Xitoyning Shenyang J-11 tipli qo'sh motorli kurashchi aeroplanining Janubiy dengizdagi xalqaro havo bo'shlig'ida doimliq mashg'ulot qilayotgan Amerikaning B-52 tipli bombardimonchi aeroplaniga taxminan 3 metr qolg'udak darajada yaqinlashganligi va so'qilish xavfi paydo qilganligi bildirilgan. Xitoy rejimi bu voqea to'g'risida hozirgacha hech qanday bayonot e'lon qilmagan bo'lib, may oyida yuz bergan shuningga o'xshash bir voqeada Xitoy rejimi Amerikaning shikoyatini rad qilib, Amerika hukumatidan Janubiy dengiz ustidagi bu xil uchishlarni to'xtatishini talab qilgan edi. Shundaqla Amerika Davlat Mudofaa Ministrligi 17 oktyabr maxfiyatlikka amaldan qoldirilgan va jiddiy e'lon qilish buyrug'i bilan bir turkum surat va sirlarni e'lon qilib, yaqinqi 2 yil ichida 200 ga yaqin Xitoy kurashchi aeroplanining Amerika aeroplanlariga qasdlik bilan xatarlik darajada yaqinlashganligini va buning faqatla Amerika aeroplanlariga qilingan tajovuzchilik ekanligini, Xitoyning rayondagi boshqa davlatlarning aeroplanlariga qilgan tajovuzchilik harakatlarini qo'shganda buning 300 qatimga yaqinlashadiganligini e'lon qilgan edi. Amerikada İsrailiyaga norozilik bildirgan o'quvchilarni qo'g'lab chiqarish taklifi sunildi. Amerikadagi Cumhuriyetçiler Partiyasining prezident nomzodi Janubiy Karolina Kengash palata a'zosi Tim Scott universitetlarda İsrailiyaga norozilik namoyishi o'tkazgan chet ellik o'quvchilarni chegaradan qo'g'lab chiqarish taklifi sundi. Kengash palata a'zosi Scott Amerika universitetlarida İsrailiyaga qarshi o'tkazilgan namoyishlar haqida Fox xabarlari kanaliga bayonot bergan bo'lib, Scott Amerika universitetlarida İsrailiyaga norozilik namoyishi o'tkazgan o'quvchilarning cho'qim badal to'lashi kerakligini va bu kishilarning chegaradan qo'g'lab chiqarilishi lozimligini o'tirg'a qo'ygan. U yana Amerika prezidenti Joe Bidenning İsrailiyani qo'llash uchun 14 milliard 300 million dollar yordamni o'z ichiga olgan 105 milliard dollarlik qo'shimcha xomchot talabini tanqid qilib, İsrailiya fondining boshqa fondlarga bog'lanmasligi kerakligini o'tirg'a qo'yib, muhim nuqta İsrailiya bo'lishi kerak. İsrailiya uchun mustaqil yordam planimiz bo'lishi lozim degan. Cumhuriyetçiler Partiyasining prezident nomzodi bo'lgan Florida shtatining valisi ilgari Falastinni qo'llaydigan o'quvchilar guruhi Falastinga adolat o'quvchilari nomli guruhini maktab qo'rusidan cheklash qarori chiqargan edi. Amerika bilan Rossiya xavfsizlik kengashida bir-birining qaror loyihalarini rad qildi. Amerika bilan Rossiya bir-birlarining Birlashgan Davlatlar Tashkiloti xavfsizlik kengashiga sungan Isroil-Falastin to'qinushiga munosabatlik qaror loyihalarini rad qildi. 15 a'zosi bor bo'lgan BDT xavfsizlik kengashida oldi bilan Amerikaning qaror loyihasi uchun bilet tashlandi. Loyihani 10 davlat qo'lladi.
2 davlat bilet tashlashdan voz kechdi. 3 davlat rad qildi. Rad qilib bilet tashlagan Rossiya bilan Xitoy Xavfsizlik kengashi doimiy a'zosi bo'lg'achqa loyiha rad qilingan bo'ldi. Arab Birlashma Xalifaligimi Amerikaning qonun loyihasiga qarshi bilet tashladi. Amerikaning BDTda turishliq doimiy vakili Linda Thomas Greenfield bilet tashlashdan keyin bayonot e'lon qilib, Amerika Rossiya va Xitoyning loyihani rad qilib bilet tashlaganligidan qattiq umidsizlandi dedi. Xitoyning BDTdagi doimiy vakili Jang Jun loyihani qalaymaqon va simmetrik bo'lmagan kuch ishlatishni oxirlashtirishga chaqirmaganligi uchun rad qilganliklarini bildirdi. Amerikaning Xavfsizlik kengashida rad qilingan qaror loyihasida Hamasning 7-oktyabrdagi terrorlik hujumlari qattiq ayblandi va har qaysi davlatlarning o'zini qo'g'dash huquqi borligi o'tirg'i qo'yildi. Rad qilingan bu loyihada insonparvarlik urush to'xtatishning zarurligi va G'azzaga sijil yordam berishning muhimligi ta'kidlandi. Amerika loyihasi har qaysi taraflarni xalqaro qonundagi majburiyatini ado qilishga chaqiriq qilish bilan G'azzadagi Hamasni o'z ichiga olgan barliq terrorlik tashkilotlarini qurol bilan ta'minlashning oldini olish uchun tadbir qo'llanish talabini o'z ichiga oladi. Amerikaning loyihasiga bilet tashlanib bo'lgandan keyin Rossiyaning G'azzada insoniy urush to'xtatishni talab qilgan qaror loyihasi ovozga qo'yildi. Rossiyaning loyihasi 4 davlatning qo'llashi, 9 davlatning bilet tashlashdan chekinishi va 2 davlatning rad qilishiga uchradi. Natijada Rossiyaning doimiy a'zolaridan Amerika bilan Angliyaning qarishtirishiga uchragan qaror loyihasi rad qilindi. Rossiyaning BDTda turishliq doimiy vakili Vassiliy Nebenzia bilet tashlashdan keyin bayonot e'lon qilib, har qaysi davlatlarning o'zlarining milliy manfaatini ko'zda tutib harakat qilganligini bildirdi va loyihani rad qilib bilet tashlagan davlatlarni qo'rqinchaqlik qilish bilan aybladi. Amerikaning BDTda turishliq muavin doimiy vakili Robert Wood Rossiyaning qaror loyihasi haqida to'xtalib, o'zining bu loyiha uchun vaqtni isrof qilmaydiganligini va uning amaliy maydondagi paketni aks ettirmaydiganligini o'tirg'i qo'ydi. Rossiyaning rad qilingan qaror loyihasida G'azzadagi insonparvarlik vaziyatining kun sari nacharlashayotganligi o'tirg'i qo'yilib, vaziyatning butkul rayonning bexatarligi va tinchligiga xavf elib kelganligi ta'kidlangan edi. Har qaysi taraflar hurmat qiladigan tez sur'atda doimiy insonparvarlik urush to'xtatishni kafolatga ega qilishga chaqirilgan loyihada buning insonparvarlik yordamlarining yetkazilishiga va fuqarolarni qo'g'dashga to'kpi qo'shadiganligi o'tirg'i qo'yilgan edi. Qaror loyihasi yana Hamasning dahshatli hujumlarini ayiblash va tutqunlarni qo'yib berish chaqiriqini o'z ichiga oladi. G'azzaning to'liq qamal qilinishini rad qilgan qaror loyihasida Isroiliya armiyasining bu rayonlarni tarqoqlashtirish buyrug'ini qaytarib olishi kerakligi ta'kidlangan edi. Rossiya yadro hujumi manevri o'tkazdi. Rossiya quruqliq havo va dengiz armiyalari o'ch elish xarakterlik yadro hujumi birlashma manevri o'tkazdi. Rossiya prezidentlik mahkamasi bayonot e'lon qilib, prezident Vladimir Putin sin ko'rinishlik holatda yaqindan kuzatgan manevrda Rossiya quruqliq dengiz va havo armiyalarining yadro to'sqichi qurollarining ishlatilganligini uqtirdi. Manevr jarayonida ballistik va boshqa boshqariladigan bombalarning qo'yib berilganligiga ishorat qilingan bayonotda bombalarni qo'yib berish jarayonining Rossiya davlat mudofaasi kontrol markazi tomonidan kontrol qilinganligi qayd qilindi. Bayonotda manevrda Yaris qit'alar aro uchadigan ballistik va Seneva ballistik boshqariladigan bombalarning ishlatilganligi eskartildi. Rossiya davlat televiziyasida tarqatilgan manevr ko'rinishlarida Putinga doklad berayotgan Rossiya davlat mudofaa ministri Sergey Shoyguning manevr dushmanning yadro hujumidan o'ch elish uchun cho'ng yadro hujumi qilish vazifasini ijro qilishni o'z ichiga oladi degan so'zlari o'rin oldi. Hamas Isroiliyaning quruqlik harakatining yiqilib qolganligini bildirdi. Hamasning chet el ishlari mas'uli Xolid Mash'al Isroiliyaning G'azza rayoniga qaratgan quruqlik harakatining yiqilib qolganligini va buning xatarlik bosqichga qadam qo'yganligini aytdi. Hamasning chet el ishlari mas'uli Xolid Mash'al bir to'p yoshlar bilan raqamlik suhbatda o'tkazgan yig'inda Hamasning qurolli qismi Qassam brigadalarining 7-oktyabr atiganda Aqsa kalkuni nomida Isroiliyaga qarshi boshlagan keng ko'lamli hujumlari va keyingi taraqqiyotlari ustida to'xtaldi. U quruqlik urushining yiqilib qolganligini va nihoyatda xatarlik bosqichga qadam qo'yganligini eskartib, Amerikaning ziyonni eng tuvanga tushirish uchun 7-oktyabrdagi Hamasning hujumidan keyin mushiningga o'xshaydigan ikkinchi bir hujumning
oldini olish maqsadida keng doiralik plan tuzganligini bildirdi. U Isroiliya bosh ministri Netanyahu g'alaba qilmoqchi urushni to'xtatmaydi. U chiriklik bilan ayblanishga duch keladi. Shunga urush uning uchun aytganda ichki krizis paydo qiladi. Urush safarbarligi e'lon qilgan bo'lsa-mu, texi g'alaba yo'q. Hozir asirlarning qo'yib berilishi, chegara eg'izlarining ochilishi, taratqularda hujum nishoni qilish to'lqinining azaytilishi to'g'risida uchrashuvlar o'tkazilyotdi, dedi. Hürmetli görürmelerimiz, şuna qilib bugungi xabarlarimiz bu yerda oxirlashdi. Atiki programmamizda ko'rishguncha aman bo'linglar. Assalomu alaykum va rahmatulloh.